Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. O'zingizga sog'lik, xotirjamlik, oilangizga fayz va baraka tilagan holda bugungi videoni boshlayman. Hurmatli azizlar, bugungi video o'ta jiddiy, o'ta muhim. Chunki kuni kecha yaqindagina men jamoatchilik faoli sifatida bir jinoyat ishini muhokamasida ishtirok etdim. Voqeani achinarliligi shundaki 27 yoshli yosh yigit 10 yilga qamalib turmaga tushdi. Endi bunga eng asosiy sabab o'sha onson pul topish maqsadida qilingan jinoyat bo'ldi. Ya'ni qisqasi o'zini 4 million 5 million olib yurgan oylikli ishida ishlab yurgan yigit to'satdan hozir ijtimoiy tarmoqlarda juda rivojlangan reklama berish, reklamada juda ham odamni jalb qiladigan so'zlar yozish juda moda bo'lib ketgan. Misol uchun bir oyda 5000 6000 dollar pul topish xohlaysizmi yoki bir kunda 200-300 dollar topish xohlaysizmi degan e'lonlar yoki buni har xil ko'rinishlarda berish mumkin. Sizda shaxsiy avtomobil bormi? Bo'lsa, siz uchun yaxshi oylikli, yaxshi daromadli ish bor degan ma'nodagi e'lonlar sabab. Xullas, o'zi normal ishda ishlab yurgan bola, lekin shu e'lonni ko'rib qolgan. Shaxsiy avtomobilingiz bormi? Bo'lsa, sizga daromadli ish deb havolaga bosing degan har bitta reklamani tagida o'zini o'sha havolasi bo'ladi. O'zini silkasi bo'ladi. O'shanga bossangiz, Telegram kanalga o'tib ketadi. Telegramga o'tsa, Telegramda u ana glavniy deydi. Har kim o'zini rasmini qo'yadi. Kim akkaunti bo'lsa, u bir chiroyli qizning rasmi turgan bo'lgan. Endi o'shani qo'yishdan maqsadim o'zi o'sha primanka qilish. Voy, shunaqa bir priyatniy qiz ishob borar ekan deb juda chiroyli o'zini nimasiga ko'rsatmalariga qaraganda juda chiroyli bir istarali qiz bo'lgan, zo'r muomala qilib gaplashgan. Buni chalg'itgan narsa ko'proq o'sha nimani e'tibor qaratganini. Rostdan o'zi mashina haydaysizmi? Qancha tajribangiz bor? Rostdan savollar berib kelib, o'sha oxirida keyin nimasini asosiy qilinadigan shey. Misol uchun shaxsiy mashinangiz bormi? O'zingizning nomingizdami? Markasi nima? Yili yangimi, eskimi? O'zingiz odamlar bilan gaplashish, muloqot qilish madaniyatingiz, ko'nikmangiz bormi? Rostdan shahar xil chiroyli savollar berib oilangizda nechta nima farzand necha kishidan iborat. Xullas, mana shu rosa chalg'ituvchi savollar berib, oxirida siz dostavkada ishlaysiz. Dostavka faqat shaharlar aro bo'ladi. Shu mashinangizda biz bergan narsani olib borib olib kelasiz. Misol uchun 50-60 km masofaga borsangiz, misol uchun bitta borib kelganingizga 100 dollar yo 150-200 km masofaga borsangiz 300-400 dollar. Endi uzoqroq shaharlarga 500-600 kilometrga borsangiz, уже endi 700-800 dollar daromad qilasiz deb turib, xullas, kalom uni ishontirib, o'zi ham ishongan, endi bitta borib kelganda o'z o'ylang, endi 100-200 yo'g'i 700-800 gacha chiqsa, bitta taksida ham o'lib tirilib, ertalabdan kechgacha ani qo'polroq aytganda ko't tellab 200 ming 250 ming bor yana 300 ming topayotgan paytda shu dollarga aylansa 10 barobar ko'pmi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa paytda xullas bu o'sha belgilangan o'sha berilgan narsani olib borib ber o'sha maxsus etilgan joyga olib borib nima qilingan belgilangan joyga. Endi bu narsani imini narkotik ekanligi уже ясный. Bu bola shu narsani bilib turib ham o'sha sintetik sun'iy yo'l bilan o'sha tayyorlangan narkotik bu tabletka ko'rinishda yo kapsula ko'rinishda uni farqi yo'q. Shuni bilgan holatda
2 marta, 3 marta borib kelgan, o'sha pullarni olgan. Endi yana buni bitta primanka qilib ushlashganini, uni o'ziga jalb qilib olganini sababiki, hamma narsalarini to'lab bergan. Misol uchun benzin quygan bo'lsa, o'sha benzinni pulini bergan. Ko'chada o'tirib ovqat yegan bo'lsa, ovqatlarni pulini polni to'lagan. Yasinsada biror joyda misol uchun dam olgan bo'lsa yoki kechasi borib qolgan bo'lsa, uni pulini to'lagan. Hammasini to'lab-to'lab, keyin ana naqd o'zini borib kelganiga ham pul to'lashgan. Mazza-mazza, mazada oxiri bo'ladi qanaqadir bir jaza. Har xil mazani o'zi bir jazasi bo'ladi. Oxiri baribir mana ushlashdi, mana qamalib ketdi. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur. Bu endi eski ilgari ming-ming yillar oldin aytilgan gaplar bo'ladi. Shudgorda, shudgor bilasiz, kessa hamma yoq kessa bo'ladi. O'sha turpoq bo'ladi, boshqa hech narsa bo'lmaydi. O'sha joyda quyruq. Quyruq bilasiz, endi u dumba. Bu faqat bozorda sotiladi. U quyruq, o'sha quyruq bor desa, bu shu narsalarga oson pul bor joyda baribir nimadir bo'ladi. Oson pul topaman deb mana bitta odamni umri ketdi, zavol bo'ldi. 27 yosh, misol uchun u turmada nima bo'ladi, nima qo'yadi? Alloh a'lam. Endi hurmatli azizlar, hozir shunaqa e'lonlar juda ko'paygan. Shu chalg'ituvchi mana shunaqangi har xil nimaga oboradigan e'lonlar. Albatta, shu yaxshi maosh, yaxshi ish taklif qilinyaptimi? Demak, obязательно uni tayyorga yetish kerak. Nima ish, nima qiladi, oqibati nima bo'ladi? Jinoyat yo'liga kirib qolmaslik uchun albatta hammamiz hushyor bo'lishimiz kerak. Shu va shunga o'xshagan voqealarni eshitgan bo'lsangiz yoki buni oqibati nimalarga olib borishini endi baribir hamma o'zicha xulosa qiladi. Sizni xulosangiz, sizni fikringiz endi mana shu oson pul topaman, ko'p pul topaman deb turib pand yeb qo'yayotgan, ayniqsa endi yosh, yoshlar ko'proq shu narsaga aralashib qolishyapti. Chunki sizning fikringiz, albatta fikringizni kommentariyada qoldiring.